Dasturimiz davom etadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar va ularning analoglari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilish holatlarini aniqlash va ularga chek qo'yish borasida samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, dolzarb 40 kunlik keng ko'lamli tadbirlar doirasida poytaxtimizning Sergeli tumanida ichki ishlar xodimlari tomonidan giyohvand moddalar tarqatish bilan shug'ullangan shaxs qo'lga olindi. Toshkent shahrida o'tkazilayotgan dolzarb 40 kunlik profilaktik tadbirlari poytaxtimizning Sergeli tumanida davom etmoqda. Xususan uchuvchilar mahallasi hududida xizmat vazifasini o'tayotgan patrul post xizmati xodimlari o'zini shubhali tutgan shaxsga e'tibor qaratdilar. Fuqaro to'xtatilib, xolislar ishtirokida tekshirilganida, uning yonidan kichik hajmdagi plastik paketlarga o'ralgan noma'lum moddalar borligi aniqlandi. Qarama-qarshi tomondan kelayotgan fuqaroni ko'rib, kimligi qayerda turishini so'raganimizda o'zini xatti harakati bilan shubhali uyg'otgani uchun sumkasini ochib qaraganimizda xolislar ishtirokida salafan modda borligi aniqlanib, qonuniy hujjatlar rasmiylashtirilib, tuman ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Fuqaro ichki ishlar organlari xodimlari kelgunga qadar shu hududdagi bir nechta joyga zahra qotil o'ralgan plastik idishlarni yashirishga ulgurgan ekan. Patrul post xizmati xodimlari berkitilgan har bir zakladkani qayta toptirib, dalil ashyo sifatida rasmiylashtirib oldilar. Borib olishim to'g'risida ma'lumot berdi. Telegram orqali. Bordim, oldim, Olmalu, Ohangaron yo'lida. PPS xodimlari qo'lga olishdi. Qatliga qo'yilganini ko'rsatdim. Borib pulni hammasini oldik. Bular xodimlar yordamida. Mana magnitli qilib chiqarish boshlashdi. Qor yomg'ir tegida qolib ketmasin deb. Garajlar, metallistik korpuslarga, karkasga qo'y yopishtirib ketiladigan narsa. Oson pul topish shirinjida ijtimoiy tarmoqlardagi giyohvandlik moddalari savdosi bilan shug'ullanuvchi guruhlarga azob bo'lish jinoyatga qo'l urish demakdir. Bu turdagi jinoyat kirdobidan keyin har qancha harakat qilmang, chiqib ketishning ilojisi yo'q. Tekin pishloq qopqonda bo'ladi deganlari bu voqeada yana bir bor o'z tasdig'ini topdi. Ular Telegramda reklama orqali mo'may daromad deb yolg'on ma'lumot orqali reklama berishgan ekan. Men kirdim, registratsiya pasport rasmimi, propiskani rasmimi so'rashdi, tashib berdim. Ish orqali menga murojaat qilib, tahdid qilish, ish qilasan, mash ish qilasan deb. Agar bu ish chiqmasang, sportiklarimiz bor, ushlab olib, men danilaring bor, ushlaymiz. Zulmat qozamiz dedi. Dedim, o'zimni undan chiqib ketmoqchiman desam, undan biz aytganimizni chiqasan, ruxsat bersa chiqasan dedi. Hozir qattiq pushaymonman bu narsada. Xohlidim boshqa hech kim bunga o'ralashib qolmasin, yaxshi narsa emas. Ayni vaqtda mazkur holat yuzasidan Sergeli tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Gumonlanuvchi shaxsga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlandi.